Yani bitti kulgili gap təşəddüz məngə bu oranı. Nəgə ki, 27 illik yalğan, ondan həm qatı yalğan davam etu attı. Sizgə yetib baru atgan malumatların xanası bu, şu saylov davrudagi show dedi mi nima dedi yolg'onni bir ko'rinishi. Chunki men 27 yil ichida 97 yildan boshlab men bu hukumatni tan olmaganman. O'tib ketgan prezidentini ham tan olmaganman. Chunki u hammasi yolg'ondan iborat, noqonuniy edi. Bu prezident ham noqonuniy. Bildingizmi? Chunki kelgan kunidan yolg'onni gapirdi. Chunki birinchidan o'z og'zimdan ham aytdikki, bu meni otam shuning uchun shu otamni ko'rsatib qo'ygan yo'lidan og'ishmay davom ettiraman ishga dedi. Shuni o'zi yetarli bo'lmadimi sizlarga? Shuni o'zimni ham sizlar hech bir kerakli xulosani chiqarib ololmadinglarmi? Qarangda o'sha o'tib ketgan o'sha otasini davrida 1500 so'mlik eng qimmat 1500 so'mlik kartochka hozir 3000 so'm 3500 so'm. Hozirgi kunda sabzi sag'altam 3000 so'mga chiqib turibdi, piyoz 2000 so'mdan oshib turibdi, 1800 so'm 2000 so'mga borib turibdi. Oddiy narsani men sizga gapiryapman. Qanaqasiga endi buni men voy peshonamga yorug'lik tegdi, yangi prezident keldi deyman. Men tan olmaganman, yana tan olmasdan davom ettiraveraman. Men saylovga chiqqanim yo'q. Kecha kechqurun soat 9 ga yaqin uchastka noziri keldi. Men quti olib keldim dedim. Men yotib bo'lganman endi o'sha paytda. Keldim shunaqa saylovga. Men saylamayman. Saylovni men allaqachon boykot qilganman deb javob beribordim. Bildingizmi? O'shaning uchun Shukratjon, bu narsalar hammasi yolg'on. 27 yillik yolg'on davom etyapti. Qaynda baribir 10 kishiga bir kishi boshliq bo'lsin deydi. O'zlaringdan chiqqan odamga bo'ysuninglar deydi. Shu ma'noda yaxshi niyat qilmaymi ya'ni bir yangi kelgan kelinga. Endi menga qarangdi. Endi o'zlaringdan chiqqan odamga bo'ysuninglar deydi. Bu islomdagi rukun, shariat qonuni. Qaysiki o'sha o'zidan chiqqan odam to'liq islomga rioya qilsa, to'liq shariat qonunini mahkam ushlasa, o'sha musulmonlarga jabr qilmasa, musulmonchilikni to'liq ushlasagina ana unga bo'ysuninglar degan, o'shanga bo'ysuninglar degan, har xil kelgan oqqan tomgan maktabdan qochganlarga bo'ysuninglar deyilmagan. Nimaga endi sizlar dinni, islomni suiiste'mol qilasizlar? Bu masalani nima qilay? Aylanib o'tirlikda asosan Shavkat Mirziyoyevga nazaringizni qaratsangiz, bu kishini muvaqqat prezidentlik davrida 88 kunida odamlarni dardini eshitdi. Undan oldin bosh vazir bo'ldi. Nimasiga e'tirozingiz bor? Qara, 88 kunlik kunidami? Endi undan oldingi bosh vazirlik davrini men gapirmayman, chunki butun hamma jallodlikni davom ettirgan. Jallodlikni men bermaganman bu axborotni. O'zinglar berib keldinglar. Kimni urdi, kimni qo'ydi, kimni so'kdi, kimni olib borib jarga tashladi. Hammasi bor bu narsalarni. Endi 88 kunlik kunida men bitta kichkinagina narsani aytdim. Narx navoni bozordagi hozirgi ko'rinishini bitta kichkinagina narsani aytdim. Endi undan tashqarida hop musulmonlardan kimni chiqardi? Hech kimni chiqargani yo'q. O'ziga foyda keltiradigan o'sha jinoyatchilarni chiqardi hozir. Nagaki o'sha korrupsionerlarni chiqaryapti. Birorta oddiy musulmon chiqdimi? Nohaqdan nohaq qamilgan. 24 yil bo'ldi mana 17 dekabrgacha 24 yil to'ladi. Abdulla O'tayev qamoqqa yo'qotilgan o'shani olib ketgan odamlar bor. Mana endi 95 21 yil bo'ldi Abduvali qori. Yo'q bo'lmasam boshqalarini gapirib o'tirmayman. Men sizga ikkita hamma uchun dunyoga mashhur ikkita odamni sizga gapiryapman. Mani arxivimda hozir kam deganda bir 30 mingta musulmon o'tiribdi. Qaysi bittasini chiqardi? Shurat, shunga bitta javob bering siz menga. Hozir mana peshonangiz yorishdi, sizga ro'shnolik keladi degan gapni meni oldimga tashlab yuborasiz. Bunaqa gapni menga gapirmang. Chunki men ro'shnolik qanaqaligini sizdan yaxshiroq bilaman. Ovoz olib o'sha rahbarlikka odam saylayaptasiz. Ha, chunki bitta men emasdi. Hozir bilasizmi? Men masalan, men atrofimda birorta odamni chiqib saylaganini eshitganim yo'q shu paytgacha. Birorta odamni. Meni o'zim o'yimda ham bir ikkita odam chiqqan yo'q saylov. Saylov nimaligini umuman unutib yuborgan. Ya'ni har doimgi bo'ladigan bu mutahamlikdan iborat narsa. Antni yozib qo'yib, endi bitta narsani
Mən sizə bir də nəsən etəmə. Yo, çabuk, uşaq bizanın faal, məhəllə faalları uzadan bir təsə etdi. Səylə, ertəki səylə deyilən günü. Siz çıxsayızam səylənədi, çıxmasayızam səylənədi. Nə ki, bülütillə təyyar turubdu deyişdi, dedi. Bülütillə təyyar turubdu. Çünki uşaq bülütillə kim çıxsa, kim nator səylə qoğazda təsəsə, uşaq uzgartırılardı, dedi. O'sha hammasini bilgan odam, o'shani ichida bo'lgan odam gapirdi bu narsani, bildingizmi? O'shaning uchun bu narsa hammasi navbatdagi 28-chi yildagi ketayotgan yolg'on, muttahamlik. Kecha mahalla milisiya noziri keldi. Nimaga saylamaysiz dedi. Men muttahamlikka ovoz bermayman dedi. Ochodan ochib aytdim buni, sizga ham shuni aytyapman. Muttahamlikka ovoz bermayman. Men ovozimni esiz bilaman. Meni ovozimga loyiq odamlar yo'q. O'tdi. Yo'q. O'tdi.